Mana jonivor 10 oylik. Mana. Hali bir cho'qishmagan mana. Ozgina bir ikki cho'qishgan, ozgincha. Nima desam ekan u. Nimadir qoyil qilmagan hali. Mana. Otasi yaxshi puldan urishib yutib yurgan mana jonivor. Ko'zlarini ham ko'rsanglar, havorang. Jonivor mana. Go'zal mana jonivor. Mana sekin tarbiyalanyapti. Mana oyoqlari qirra oyoq. Mana go'zal. Mana oyoqlarning orasini ko'rsanglar. Mana. Oyoqlarning orasi keng. Mana jonivor. Xudo xohlasa o'zimiz o'ynaymiz. Yoqqanlar bitta layk bosib qo'ysin mana. O'zimizni dehqonchilik mana. Jonivor juda go'zal. Otasi yaxshi pullardan o'ynab yutib yurgan mana. 10 oylik jo'ja. 4,5 kilo. Xudo xohlasa buni ham olib chiqib o'ynaymiz. Выставка ga zo'rg'a olib chiqamiz xudo xohlasa buni ham. Sotilmaydi, shu tomosha. Mana jonivor.